Обращение блогера Узбекистана Насима Халова. Насим Халов, обращаемся к вам как к известному блогеру Республики Узбекистан. Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Salva Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Oxiri o'zim chiqib baqirib video qilishimga to'g'ri kelyapti. Iltimos, hurmatli O'zbekistondagi ota-onalar, ya'ni farzandlari Rossiyada yurgan ota-onalarga iltimosimiz. Yoshlarimizni, bu yoshlarning ota-onalarini, aka-ukalarini ogohlantir deb iltimos qilib tashab berishyapti. Marhamat, videoni ko'ringlar. Nasim Xolov. Обращаемся к вам как к известному блогеру Республики Узбекистан с той просьбой, что за период ноябрь месяц и декабрь месяц ваших соотечественников в возрасте 18-19-20 лет были задержаны в городе Новосибирске, Новосибирской области Российской Федерации. Задержаны по статье 228 Уголовного кодекса Российской Федерации. Все молодые люди, которые приезжали сюда на заработки в середине ноября, конец ноября, были завербованы соотечественниками из Узбекистана, которые делали им документы, а в последующем у них оставался большой долг, и их заставляли отработать тем путем, что они должны были поднять с тайника закладки с наркотическими веществами, в дальнейшем разложить, сфотографировать и скинуть им на телеграм-канал. Уважаемый Насим Халов, предупредите всех родителей тех молодых людей, которые приезжают в Новосибирск на заработки, о том, что данное действие грозит очень большим уголовным сроком от 5 лет до 15 лет. Это хранение, сбыт в особо крупном размере наркотических веществ. Если родителям судьба детей и дорога, и безразлична, то, пожалуйста, пускай отправляют, и пускай эти дети занимаются сбытом наркотических веществ. А мы с нашей стороны будем их задерживать и передавать под суд. Уважаемые родители, одумайтесь, предупредите всех своих детей, чтобы не занимались распространением, хранением, перевозкой наркотических веществ. Какого бы названия не было, какого количества бы не было. Спасибо заранее. Я надеюсь, что родители нас услышат. Россияда, Новосибирскида, Харкуна қолга тушяпти өзбек боллар. Хали 17, 18, 20 ёшга тўлмаган боллар Харкуна қолида наша билан қолга тушяпти. Ўзлари чекади демайман. Булар мажбурлигидан million marta aytdim, majburligidan shu ishini qilyapti. 350 rubl, 1000 rubl uchun shu ishni qilyapti. Mana bugun yana bittasi qo'lga tushdi. Mojit bu ota-onalar qidirib yurishgandir. Bu bolalarim nega svezga chiqmayapti? Nega qo'ng'iroq qilmayapti deydigan aka-ukalarimiz. Bular hozir SIZO'da. Bu aka-ukalarimizga hozir bilasizlarmi, yo 10 yil, yo 15 yil, yo 20 yil beriladi. Жалко умр. Жалко умр. Сіздер не мақылыпсыздар? Бұл тұрышта біздерді Өзбекистанда ёш, бұл ёшларымыз қомайды. Болар хаммасы Россияны тұрмаларыны төлдіреді. 300 рубл үшін. 1000 рубл болсаң болды. 1000 рубл үшін адам өмірінің қамаққа шірітеді ме? Құрметті ота-оналар, ілтимос сіздерден. Ілтимос, мана хинчасына намасте. Ілтимос. Bollaringni ehtiyot qilinglar, bollaringni. 30 ta bola hozir danli moment, 30 ta bola o'sha Novosibirda narkotik bilan qo'lga tushgan. Nasha bilan qo'lga tushgan. 30 ta yosh bola. Endi bu videolarni qayerdan olyapsan? Senga qanday kelyapti? Degan to'g'ri savollaring bor. Menga tashlab beradigan inson bilan ham suhbatlashamiz. Endi do'stlar, vaqtida juda ko'p aka-ukalarimiz yoshligidan Rossiyaga borib, Rossiyada xizmat qilib, o'sha yerda armiyasida qolishganmi, o'sha yerda davlat ishiga ishlaydimi, o'zbek aka-ukalarimiz telefon qilib, iltimos Nasimjon, iltimos, bu o'zbek millatimiz bu turishda parokanda bo'lib ketadi. Yoshlarimizni,
bu yoshlarni ota-onalarini, aka-ukalarini ogohlantir deb iltimos qilib tashab berishi yapti. Endi nahot tushunish qiyin, bir akangiz yo, ukangizni jo'natdingiz, shuni so'rab surishtirishning iloji bormi? Har kuni nima qilding? Puling kam bo'lsa jo'natamiz. Puling kam bo'lsa paloncha qarindoshim bor, paloncha oshnom bor, shundan olasan. Pul oqtarib yurmagin. Har qanday yo'llarga kirib ketmagin. Deyish qiyinmi sizlarga? Ya farzandni prosta bepul tug'dilaring, bepul turmaga berib yuborasizlarmi? Unda qilmanglar, baraka topkirlar. Ukalarimizki bu jigarlarimizki hammasi. Hammasi. Mana kelinglar, sizlarga qisqacha qilib tushuntiraman. Kelganiga bir hafta bo'lgan, bir hafta yoki 10 kun bo'lgan. Dokumentga topshiryapti. Dokumentdan qarzdor bo'lyapti. Yeb ichishdan yoki tuda sudadan qarzdor bo'lib qolyapti. Bular через internet, через telegramlar orqali ish o'qtarishyapti. Bu ishlar nima deyishyapti? Вот, пожалуйста. Bitta o'sha narsani, konfetkani, ya'ni nashani bitta adresdan ikkinchi adresga borasan, shuni olib borib qadab qo'yasan, ekib qo'yasan, bo'ldi. Qarzingdan kechdim yoki mana puling deyapti. O'rmonga, hammasi o'rmonga bo'lyapti. Aka-ukalar, mabodo ogohlantiraman Rossiyada yurgan o'zbek aka-ukalarimizga. Mabodo o'rmonga sizlarga bir daraxtni tagidan bitta konfetni olib turib, boshqa bir o'rmonga olib borib, boshqa o'sha konfetni mana shu daraxt tagiga ekasizlar. Shuni tashab kelasan. Deydigan bo'lsa, ishoninglar do'stlar. Prosta buni orqasi 15 yil. 15 yil qamalasizlar bo'ldi, siz. Vudruk bironta tanishib qoldilaring, bironta zo'r addushi sizlarga tashkil qilib beribdi-yu, o'zining mashinasini beryapti sizlarga. Men bu mashin mashinada olib borib, mashin manzilga olib borib tasha deb navigatorni kulchat qilib beradi-yu. Minmanglar. Iltimos. O'z-o'zidan prosta tuppa xavordan olib buncha videoni sizlarga qo'yib berayotganim yo'q. Hech kim o'zini yuzi bilan munchalikka pazor bo'lib rol o'ynaman bermaydi. Aka-ukalarim iltimos sizlardan. Hammalaringdan iltimos. Hurmatli ota-onalar. Iltimos. Telegram gruppalar har qanday yibanutski videolaringni tarqatishdan ko'ra ota-onalarni ogohlantirib mana shunaqa videolarda tarqatinglar iloji bo'lsa. Iltimos sizlardan. Telegram gruppalar. Sizlarga ko'zi iltimos qilmaslik kerak-ku, o'zlaring samasoy haqiqatdan ham xalqni xizmatida, haqiqatdan ham o'zbeklarni millatni xizmatida, vatanni xizmatida yurgan bo'lsalaring bu videoni samasoy tarqatasizlar. Shundan keyin ota-onalardan bitta iltimos, farzandlaringizga ehtiyot qilinglar. Rossiyani faqat Novosibirskda bo'lmayapti bu holat. Bu holat Moskvada, Sankt-Peterburgda ochib bijiqib ketgan. To'g'ri o'zlaringiz ishlaringizni qilinglar. Kimgadir dokument muammo bo'layotgan bo'lsa, kimgadir ish muammo bo'layotgan bo'lsa, men necha marta yalindim, elandim, mana ish, mana ishni reklama qilib beryapmiz. Mana turadigan joyni reklama qilib beryapmiz. Qaysi tarafdan, biz tarafdan qanaqa yordam bo'lsa, qanaqa ma'lumotlar bo'lsa, hammasini berib o'tapmiz. Ey aka-ukalarim, 1000 rubl topiladi, 1000 rubl. Lekin sizlar turmada o'tkazgan 10 yillik, 15 yillik umrlaring topilmaydi. Sog' bo'lasizlar, do'stlar. Yana kimdir qo'lga tushadigan bo'lsa, yana sizlarga qo'yib ko'rsataman. Xohlanglar qo'rqqanlaringdan qilmanglar keyin bu ishni, xohlanglar Allohdan qo'rqib shu ishni to'xtatinglar. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Oilamizda aka-ukalarimizni ehtiyot qilaylik. Sog' bo'linglar.